Mana bugün Sherobodda katta kurash bo'lyapti, mana zotlari. Pul buyumlari ham bor. Nasib hozir promoy translyatsiyani yo'lga qo'yamiz. Xudo xolasa kechga ham yana roliklarda chiqaramiz. Mana boshlanyapti kurashimiz. Mana kurashimiz. Mana zotlari. Ras. Qaya sharmo. Qimmat baho pul buyumlari ham bor. Nasib xudo xolasa kechga chiroyli qo'yamiz. Hozir palvonlar diqqatiga. Promoy efir yo'lga qo'yamiz. Palvonjonlar. Sherobod. Mana qishloqda. Hamsayamiz Begzat to'y beryapti. Bir necha yildan beri niyat qilgan ekan. Niyatiga erishyapti. Alloh hammamizni to'yga yetkazsin. To'yda shunday shart. Bachchani olishtirib, kattani olishtirib. Mana yerga chiqib kelib janjal kerak emas. Bakaul, 3 ta bakaul var. Bakauldiki bo'ldi.